Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtda jamoat tartibini saqlash, jinoyat va huquqbuzarliklar, yo'l transport hodisalari, giyohvandlik va psixotrop moddalar savdosini oldini olishga qaratilgan nazorat tadbirlari olib borilmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Mirobod tumani Shahrisabz ko'chasida to'xtatilgan BYD avtomobil haydovchisi va yo'lovchilari xodimlarda shubha uyg'otdi. Xolislar bilan ko'zdan kechirilganda, birinchidan, haydovchi hech qanday hujjatlarsiz avtomobil boshqargan va mashinada kuchli ta'sir qiluvchi moddalar, psixotrop dorilar, o'tkir tig'li buyum, pichoq topildi. Xolislar ishtirokida BYD mashinasini tekshirganimizda yonidan mana bu burun sepadigan moddalar 4 ta aniqlangan va psixotrop moddasi va uni yonida o'tkir tig'li jism bo'lgani sababli ularni xolislar ishtirokida olib qo'yildi. Tekshirtirilyaptimi, nima qilyaptimi, naqa narsa emas. Mana oldimda ikkalasi ham o'sha burniga sepib iste'mol qildi. Olingan daliliy ashyolar rasmiylashtirilib, tergov bo'limiga topshirildi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra sovuq qurol, xususan o'tkir tig'li buyumlarni g'ilofsiz olib yurganlik uchun javobgarlik bor. Nazorat tadbirlari davomida patrul post xizmat xodimlari tomonidan fuqaro yonidan pichoq topildi. U bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, hujjatlar rasmiylashtirildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan nazorat profilaktik tadbirlari davomida hujjatsiz avtomobil haydash holatlari ham aniqlanmoqda. Xususan siz tasvirda ko'rib turgan Malibu rusumli avtomashina egasi ham yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilganda me'yoriy hujjatlarni taqdim eta olmadi. Avtoulov jarima maydoniga qo'yildi. Mana bu Captiva xodimlar tomonidan to'xtatilganda inspektorlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay qochib qoldi. Tekshirganda voyaga yetmagan bola haydovchi guvohnomasi yo'q. Uydagilarning ruxsatisiz avtotransport vositasi haydab chiqqanligi ma'lum bo'ldi. Uydagilarga bola orqali telefon qilib, voqea joyiga chaqirdik. Holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib boryapmiz. Я прошу прощения. Это на первый последний раз. Shayxon Tohir tumanida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilgan Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi va yo'lovchilari shubha uyg'otdi. Xolislar bilan ko'zdan kechirilganda mashinadan kuchli ta'sir qiluvchi doriga va giyohvandlik vositasiga o'xshash moddalar topildi. Holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Shayxon Tohir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga topshirildi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Navbatdagi holat Sergeli tumanida aniqlandi. Fuqaro boshqaruvidagi Spark avtomobili yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatildi. Xolislar bilan ko'zdan kechirilganda giyohvandlik moddasiga o'xshash vosita topildi. Haydovchi esa planshet orqali tekshirilganda qidiruvdagi shaxs bo'lib chiqdi. Olingan daliliy ashyolar ekspertizaga topshirildi. Tasvirga olish ishlarimiz davomida voha viloyatlaridan Toshkent shahriga kirishdagi Erkin yo'l patrul xizmati maskanidan xabar kelib tushdi. Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga kirib kelayotgan Matiz rusumli transportasi to'xtatib, xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda Matiz rusumli transportasining ichida o'tkir hidli o'tsimon modda borligi aniqlandi. Holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga topshirildi. Ekspertiza xulosasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Spirtli ichimlik ichib transport vositasini haydagan shaxs nafaqat o'zini, balki boshqa harakat ishtirokchilarini ham xavf-xatarga qo'yadi. O'tkazilgan nazorat tadbirlari davomida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan sarxush holda avtomobil boshqargan haydovchilar ham aniqlanmoqda. O'zini harakatida shubha uyg'otganligi sababli qora rangli BYD avtolovni to'xtatganimizda avtolov noma'lum tomonga bo'ysunmasdan harakatlanib ketdi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasida avtolov ushlandi. Haydovchini ko'zlari qizarib, og'zidan spirtli ichimlik hidi anqib turganligi sababli tibbiy ko'rikka taklif qildik. Tibbiy ko'rik xulosasiga asosan haydovchi ichgan, mastlik holati aniqlandi. Holat yuzasidan avtolov vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Tasvirga olish ishlari davomida Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasidan xabar kelib tushdi. Unda aytilishicha, kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olingan. Ma'lumot berilishicha, gumonlanuvchilar oldidan 1007 dona Regapen va 150 dona Tropikamid nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari topilgan. Ashyoviy dalillar o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirilib, ekspertizaga topshirildi. Keyingi xabarni esa yangi
Hayot tumanidan oldik. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilgan Nexia 3 rusumli avtomobil haydovchisi o'zini shubhali tutganligi uchun ko'zdan kechiriladi va natijada katta miqdorda o'tkir hidli giyohvandlik vositasiga o'xshash modda topildi. Ashyoviy dalil o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirildi va ekspertizaga topshirildi. Natijasiga ko'ra qonuniy qaror qabul qilinadi. Ichki ishlar organlarining sohaviy xizmatlari bilan hamkorlikda olib borilgan nazorat tadbirlari davomida Mirobod tumanida to'xtatilgan Gentra avtomobili haydovchisi yonidan giyohvandlik vositasiga o'xshash modda topildi. Poytaxtimizning Chilonzor tumanida yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan to'xtatilgan Tracker avtomobili inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmadi. Ko'rilgan choralar natijasida mashina haydovchisi to'xtatildi. Xo'sh, u nega qochib ketdi? Kelib to'xtatganimizda avtoulov haydovchisi tegishli hujjatlari yo'q. 4 ta inspektorga bo'ysunmay kelyapti. Tibbiy ko'rikka borasizmi? Boramiz. Tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqargan shaxs spirtli ichimlik ichganlikda gumonlanib, tibbiy ko'rikka taklif qilindi. Ekspertiza natijasida haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib, tegishli tartibda mashina avtoulovini jarima maydonchasiga qo'ydik. Spirtli ichimlik iste'mol qilib, rul boshqaruviga o'tirgan shaxs nafaqat o'zi va boshqalarning hayotini xavf-xatarga qo'yishi aniq. Navbatdagi huquqbuzarlik Chilonzor tumanida aniqlandi. Yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan Spark avtomobili to'xtatilganda haydovchi harakatni davom ettirdi. Ko'rilgan choralar natijasida mashina to'xtatildi. Yo'l patrul xizmat xodimlariga bo'ysunmagan haydovchining avtomobilni boshqarish uchun guvohnomasi yo'qligi aniqlandi. Spark esa jarima maydoniga yo'l oldi. Mayli, hujjatlari qolib ketgani ham mayli. Agar mana yerda piyodalar yo'lagida birorta piyoda o'tayotganda urib ketganda nima bo'lar? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtda bu kabi nazorat tadbirlari davom etmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi. Pullaringiz omon qolishi uchun tavsiyalarimizga e'tibor bering. Notanish odamlardan kelgan oson pul va va'dalarga doim shubha bilan qarang. Sizga davlat tomonidan pul ajratildi, havola orqali o'ting va pullarni oling degan aldovlarga ishonmang. Diqqat qiling, eng asosiy qoida: hech kimga va hech qachon SMS orqali kelgan kodlarni aytmang. Bank plastik kartangizga sodda parollarni o'rnatmang. Firibgarlar odamlarning ishonchiga kirib, ularni aldashni juda yaxshi bilishadi. Shuning uchun ozgina vaqtingizni sarflab, o'zingizni turli muammolardan himoyalang. Yashnobod tumani Dilbog' mahallasidagi ko'p qavatli uy oldida turgan Nexia 3 avtomobilining davlat raqamlari noma'lum shaxs tomonidan o'g'irlab ketildi. Bu haqda avtomobil sohibi 102 raqami orqali navbatchilik qismiga xabar qilgan. Xabar yuzasidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida ushbu jinoyatni Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida yashovchi Iqboljon ismli fuqaro sodir etganligi aniqlandi. Ma'lumot berilishicha 18ga kirgan Iqbol ismli shaxs Farg'ona viloyati Qo'qon shahridagi tanishining mashinasini qisqa fursatga haydash maqsadida oladi va muddatda qaytarib bermaydi. Gumonlanuvchining aytishicha, tanishining avtomobilida poytaxtga kelgach, mashinaning asl egasi avtomobilni qidiruvga berganligidan xabar topadi. Shundan so'ng yashirinish maqsadida ko'p qavatli uy oldidagi o'ziga notanish bo'lgan fuqaroning avtomobili davlat raqam belgilarini o'g'irlab Qo'qon shahriga ketib qoladi. Avtomobil davlat raqamlarini o'g'irlab ketsam hech kim bilmaydi deb xato o'ylaganini esa juda kech anglab yetdi. Biz ayni damda voqea joyidamiz, Dilbog' mahallasida. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, Nexia 3 avtomobilini mana raqamlari o'g'irlangan. Ammo ichki ishlar bosh boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi va Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida avtomobil davlat raqami topildi. Mazkur jinoyatni sodir etgan shaxs ham qo'lga olinib, tergovga topshirildi. Kechasi ozonda mashinaniga nomeriga ega berilganligini eshitib, hali posmosda tusadi deb o'shanchi qo'rqqandan mashinaning nomerini yechib boshqa nomer olish maqsadida o'sha Nexia 3 nomerini yechib Gentra'ga qo'yib, keyin shu yo'l bilan Qo'qonga qaytib ketdim kechasi. Abetki birlarda ichki ishlar xodimlari ushlashdilar.
Buna çıkmış gerek. Ben böyle kırıp koydum. Özür sorayım. Jabrlanuvchining aytishicha gumonlanuvchi yo'l yo'lakay 2 marta tezlikni me'yordan oshirgan va jarima qayd etilgan. Murojaat qilganimdan keyin ichki ishlar xodimlari menga shu nomerimni topib berishdi. Shuning uchun shu o'rtoq fuqarolar shu mashinani ochib qoldirmanglar, kalti bilan qop ketmasin mashinalar. Ichki ishlar xodimlariga o'z minnatdorchilik bildiraman. Qilmish qidirmish deganlardek endi afsus qilishdan foyda yo'q. Mazkur holat yuzasidan Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 227-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor vakillari tomonidan katta miqdordagi giyohvandlik hamda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarini tarqatish bilan shug'ullanib kelgan jinoiy guruh a'zolari qo'lga olindi. Ular Telegram messenjerida kanal ochib, yoshlarni zakladka yo'li orqali giyohvandlik va psixotrop dori vositalarini tarqatishga undab kelganlar. Men har doim katta miqdorda psixotrop moddalarni o'zim tanimagan insondan xarid qilardim. U bilan Telegram ijtimoiy tarmog'ida tanishganman. To'lov usulini kriptovalyuta orqali amalga oshirardim. Tovarlarni menga Mardon dostavka usulida yetkazib berardi. Men tekinga iste'mol qilardim etdan. O'zi shu masala bo'yicha men rozi bo'lganman. Men tekinga yubirsamdi. Men mashinam bor, kep turardim arendaga olingan uyga. Nasha barglarini esa o'zim uyda yetishtirganman. Telegram ijtimoiy tarmog'ida guruh ochib, zakladka usulida giyohvandlik va psixotrop moddalarni sotardim. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida aniq bo'lishicha, jinoiy guruh a'zolari o'zlarining qabih niyatli ishlarini amalga oshirish uchun Mirobod tumanida 1000 AQSh dollari evaziga ijaraga uy olishgan. Ular ushbu xonadondan giyohvandlik vositalarini saqlash hamda zakladka tayyorlash maqsadida foydalanib kelishgan. Ushbu xonadon ko'zdan kechirilganda 421 dona regapen, 222 dona tropikamid nomli kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari va 2.10 gram gashish giyohvandlik vositasi topilgan. Bundan tashqari, maxsus moslama yordamida 14 tup nasha o'simligi ekilib, yetishtirib kelingani aniqlangan va ashyoviy dalil sifatida olingan. Jazo muddatimni o'taganimdan so'ng, to'g'ri hayot kechirishni boshlayman. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Biz esa eslatib o'tamiz. Giyohvandlik vositalarini noqonuniy savdosi bilan shug'ullanganlik uchun O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasiga binoan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi mumkin. Bank kartalaringiz haqidagi ma'lumotlarni hech kimga bermang. Ayniqsa SMS kodlarini. Ikkinchidan, internetdagi reklamaga ishonishdan hamda turli lotereyalarda ishtirok etishdan avval ushbu sayt haqiqiy ekanligiga ishonch hosil qiling. Nima bo'lganda ham shaxsiy ma'lumotlaringizni begonalarga taqdim etmang. Uchinchidan, suhbatdoshingiz ishonchli tuyulib, sizga katta foyda va'da qilsa ham begonalarga hech qanday pul mablag'larini o'tkazmang. Ularga ishonmang. O'zingizni va yaqinlaringizni firibgarlardan saqlang.